Hozirgi Angren va Chirchiq daryolari havzasi qadim zamonlardan insonlar hayot kechirishi uchun qulay hudud hisoblanib, bir necha ming yillar oldin gullab yashnagan sivilizatsiyalar beshigi bo'lgan. Xuddi shunday tamaddun eshiklaridan biri Iloq viloyatidir. U milodning ilk asrlarida har tomonlama rivojlana boshlaydi. Bunda qadimgi Shosh va Farg'ona vodiysi bilan mustahkam savdo va do'stona aloqalar o'rnatilgani asosiy omil bo'ladi. Aholisi dehqonchilik, chorvachilik, madan va foydali qazilmalar qazib olish hamda hunarmandchilik bilan shug'ullangan. Tarixiy manbalarda milodning 5-asrida mustaqil davlat deya qayd etilgan o'rinlar mavjud. U davrda Sirdaryo Xashart, Angren daryosi Gijigen, Chirchiq esa Parak deya nomlanar. Poytaxti Angren daryosi o'rta oqimida joylashgan Tunket shahri edi. Daryoning yuqori oqimida hozirgi Angren shahri atroflarida bir nechta kichik shaharlar bo'lgan. Ular Taxket, Abrlik, Namudlik, Kuhisim shaharlari edi. Shuningdek, hozirgi Piskent Iloq viloyatining Bisket shahri o'rnida barpo bo'lgan. Milodning dastlabki 1000 yilligi jonli guvohi bo'lgan bu shaharlarning ayrimlarini yillar so'roni yer yuzidan supurib tashladi. Ayrimlaridan esa faqatgina xarobalar, uyum-uyum tuproqlar qoldi. Ular o'z bag'rida qimmatli sir-sinoatlarni bugungi kunga qadar asrab kelmoqda. Faqat ularni o'rganish va shonli tarixning boy merosini avlodlarga yetkazish qolgan xolos. Assalomu alaykum. Toshkentnoma yana efirda. Toshkentnoma bugun Iloq va Shosh o'rtasida. Barcha jabhada ko'prik bo'lib xizmat qilgan, har ikkala hududning taraqqiy etishida muhim o'ringa ega bo'lgan qadim shahar xarobalari tomon sayohat qiladi. Bu manzil hozirgi Nurafshon shahrining shundoqqina biqinida joylashgan. Toshkent shahridan avtomobilda yo'lga chiqib, janubi sharqiy yo'nalish bo'yicha yarim soatcha yursangiz, chap tomonda ulkan bir tepalik ko'zga tashlanadi. Bir qarashda oddiy qir adir deb o'ylashingiz ham mumkin. Lekin diqqat bilan qarasangiz, bu shunchaki bir tabiiy tepalik emas, balki inson qo'li bilan ma'lum shakl va o'lchamda yaratilgan, qurilgan ulkan bir inshootning qoldiqlari ekanligiga amin bo'lasiz. Ha, bu yerda bundan 1000 yillar oldin Mo'g'ullar bosqiniga qadar gullab yashnagan Novkat shahri bo'lgan. Ayrim manbalarda u Nukat deb ham ataladi. Biz ko'pincha mana Tunketdagi gapiramiz, Tunketda aytamiz, Suritepani yoki masalan Arlan ketdi yoki biz ketdi, yoki misol uchun Bano ketdi, Xarash ketdi. Lekin bu shaharlar orasida yana bir nihoyatda go'zal shahar bo'lgan. Uning nomi qadimiy Novkat. Xalq orasida ulkan to'ytepa nomini olgan. Xalq orasida nima uchun shunday nomni olgan? Avvalambor uni birinchi nomi Novkat. Nov degani bilasiz, bu uchlik degani. Endi bu shaharni shahar bo'lib yaratilishi va mashhur bo'lishi 10-chi asrlarga to'g'ri keladi. Endi aniqni aytadigan bo'lsak, shahar sifatida bu qachon mashhur bo'ladi? Bo'ladi. Arablar kelib, bu yerda islom dini o'rnatilgandan keyin mana bu islom taraqqiyoti yuziga kelishi boshlaydi. Va islom taraqqiyotining, islom sivilizatsiyasining birinchi davri, oltin davr boshlanadi. 10-12 asrlar. Yangi shaharlar qad ko'taradi, hunarmandchilik rivojlanadi. Va shunday shaharlardan biri qadimiy Novkat hisoblanadi. Novkat shahri Toshkent vohasini shunday markazida, yuragida joylashgan.
u iloq davlatini ohangaron nima daryosi va shoshning chirchiq qadimiy parak daryosi oralig'ida joylashgan shahar bo'lgan. Ikki daryoni suvini ichuvchi bir katta hudud bo'lgan va bu shahar o'zining hunarmandchiligi, o'zining me'morchiligi bilan, o'zining o'sha keng-keng katta ko'chalari bilan, bozorlari bilan albatta mehr qozongan va ham shosh, ham iloq davlatining ikkinchi poytaxtiga da'vogar shahar bo'lgan. Navkatni ulkan To'ytepa, ulkan tepa nomlari bilan atash urfga kirganiga ancha yillar bo'ldi. Idrisining ma'lumotiga ko'ra, shahar 12-asrda Iloqning poytaxti, bosh shahri maqomini Tunketdan tortib oladi. Shaharning sharqiy qismida qazishma ishlarini olib borgan arxeologlar o'liklar assuariylar, ya'ni maxsus suyakdonlarda dafn etilgan qabristonni topishga muvaffaq bo'lishgan. Shuningdek, 8-9 asrlarga tegishli tangalar, mis, temir, oltin, sopol va jiz idishlar topilgan. Topilmalarning eng qadimgilari 6-7 asrlarga mansubligi aniqlangan. Bizning tariximiz juda ham o'tmishga borib taqaladi. Bu yerda mana ulkan To'ytepada 1875 yildan arxeologik qazishmalar bo'lib o'rganilgan tarixida. Undan keyin 1928 yili Masson boshchiligidagi arxeologlar kelib, bu yerda qazishma ishlarini olib borishgan. 1958 yili Buryakov hamda Eshonxonovlar boshchiligidagi arxeologik guruhlar, undan keyin 2006-2007 yillari O'zbekiston Fanlar Akademiyasini tarix institutini olimlari ham bu yerda arxeologik qazishma ishlarini olib borishgan. Ularni o'sha o'rganish jarayonida, ayniqsa Masson o'rganganda, bu yer haqiqatan Iloq davlatini o'sha Navkat shahri bo'lganligi isbotini topganda, uni topilgan topilmalari, qazishma ishlari orqali. Chunki u undan tashqari yana ular arablarning yo'l sozlarini ma'lumotlari orqali ham buni aniqlash sharafiga muyassar bo'lgan ekanda. Bu yerda o'sha Toshkent vohasiga bir juda ko'p yil xizmat qilgan, butun umrini bag'ishlagan juda bir iqtidorli arxeolog, tarixchi olim, akademik Yuriy Buryakov o'rgangan bu joylarni. Bir qator o'zbek arxeologlari, Eshonxonov, Alimovlar bu yerda ancha tadqiqotlar olib borishgan, Bogomolovlar va bugungi kunda bu topilmalar bizning muzeylarda saqlanib turibdi. Nima demoqchiman? Bu shahar katta bir qal'a sifatida ko'ringan. Agar siz bugun shu Bokaga Qorasuvdan Boka yo'liga buriladigan bo'lsangiz, shu biroz yurganingizda chap qo'lda juda bir chiroyli qal'a qoldiqlarini ko'rasiz. Ana o'sha ulkan To'ytepani katta qal'asi, markazi, eng katta qal'asi. Uni atrofida katta jarlik bo'lgan, suv bo'lgan. Pastda keyin yana to'rt tomonda qishloqlar bo'lgan. To'rt tomonga olib boruvchi yo'l bo'lgan. Nihoyatda go'zal, nihoyatda ajoyib joyda joylashgan. Iqlimi, havosi, suvi toza. Atroflari endi shunaqangi bog'lar bo'lgan. Shunda bir katta-katta ekinzorlar bo'lgan. Bugungi kunda ham mana xalqimiz ana o'sha ulkan To'ytepani vorislar sifatida xuddi ana shunday to'r tomonda bularning ekinzorlari, bog'lari mavjud. Agar buni masalan kosmosdan qaraydigan bo'lsangiz, bilasizmi? Nihoyatda bir chiroyli to'r burchak shaklida joylashgan bu shahar albatta hali o'zining tadqiqotchilarini kutyapti. 100 yillar davomida qudratli saltanatlar bu yurtni o'z tarkibida ko'rishni orzu qilardilar. Maqsadlariga yetishish uchun bosqinlar uyushtirganlar. O'sha kezlarda qimmatli boyliklar olib chiqib ketildi. Xonalar yoqib yuborildi. Xalq esa bir necha marotaba talandi. Eng achinarlisi, tarixidan ayro yashashga majbur etildi. Buning natijasida ko'pgina tarixiy manzillarning asl tarixi o'rganilmay, avlodlarga yetkazilmay qolib ketdi. Ular haqidagi materiallar ajdodlarimiz qo'llari bilan yaratilgan hunarmandchilik buyumlari,
kitoblar va qimmatli qo'lyozmalari bugun dunyoning turli chekkalaridagi muzeylarda yoki yakka shaxslarning qo'llarida saqlanmoqda. 80-yil yillarda ishlab yurgan paytimda hokimiyatda To'ytepaning masjidiga Arabistondan mehmonlar kelishdi. Shu mehmonlardan bittasi ulkan tepa bor edi To'ytepada. Shuni ko'rsak bo'ladimi deyishganda biz sal sarosimaga tushib qoldik. Sababi hokimiyatda ishlardik. Unda bu yerda rus askarlarini garnizoni bor edi. O'shanday bo'lsa ham o'sha Arabiston mehmonlarini kelib yo'ldan ko'rsatib, mana o'sha ulkan tepa turibdi deb aytdik. Bundan xulosaki, o'sha Arabistonni tarixiy kitoblarida ham bu ulkan tepa bor ekan. Ilgari o'sha To'ytepamiz atrofida to'rtta tepa bor edi. Eng ulkani mana shu. Biz endi ota-bobolarimiz aytgan gaplariga qaraganda, o'sha har bir tepalikda alohida-alohida qabila yashagan ekan. Eng katta qabilani maskani shu ulkan tepa ekan. Ulkan tepa deganini maqsad ilgari endi urushlar bo'lgan, dushmanlar bo'lgan. Shunda mana shu yerda qabila bir bo'lib yashab turgan paytda uzoqdan dushmanni ko'rsa, o't yoqib boshqa tepaliklarga xabar berib, keyin yer ostiga kirib ketishib, g'oyib bo'lishganda kelgan dushmanlar bularni topisha olmas ekan. Bu rivoyatlarga qaraganda biz eshitgan gaplarimiz. Keyingi paytlarda kelganda bu yerda rus askarlarining garnizoni bo'ldi. Keyin ozgina fursat konserva zavod bo'ldi. Hammasi o'zidan o'zi tarqalib mana shu tepalik yana bob-boyog'idek tepalik bo'lib qoldi. Oltin meros fondi 2017 yili kelishib bu yerda festival o'tkazishdi va ro'yxatga kiritishdi. Shu O'zbekistonni tarixiy yodgorliklardan eng eskisi qadimiy ekan deb kiritishgan. Buni keyin muhofazaga olishdi. Har qanday ibtidoning o'z intihosi bo'ladi. Qoraxoniylar saltanati davrida gullab yashnagan ulkan To'ytepa ham Mo'g'ullar bosqini paytida vayronaga aylantiriladi. Men taxminan Qo'qon xonligi davridan buyog'ini eshitganman. Katta buvamiz Balon masjiddan Toshkentdan shu yerlarga kelishgan To'ytepaga. To'ytepada Axsam sahoba degan qabriston bo'lgan, shularni eshitib shaqa kelishgan. Shunda mana Axsam sahobaga yaqin joyda Chordara degan tepa bor. Mana bu ulkan tepa janubiy g'arbda degan tepa, mana shuna qilib to'rtta katta tepalik bo'lgan. Shulardan hozir mana ulkan tepada turibmiz. O'sha Qo'qon xonligi davrida bu tepadan istiqom kelgan o'sha Qo'qondan kelgan Toshkentga ketayotganlar shu yerda dam olib shart-sharoitini yaxshilab keyin yana yo'lga tushishgan. Bu Qo'qon xonligiga qaraganda o'sha to'rtta tepada bir-biriga mashala yoqib signal berishgan. Misol uchun bironta bir nojo'ya harakat bo'lsa, tashqaridan keladiganlar bo'lsa, o'shalarning kimligini, qayerga ketyapti, hammasini shu yerda surishtirishgan. Xullas, Ipak yo'lini chorahasida bo'lgan joylar bu yerlar. Bizning xalqimizda tarixga, adabiyot va san'atga qiziqmaydigan insonni topish qiyin. Qay manzilga borib, odamlar bilan suhbat qurmaylik. Oldi qochdi mavzularda emas, aynan tarix to'g'risidagi bilimlarini bo'lishishni boshlashadi. Ba'zi insonlar esa asli kasbi boshqa bo'lsa-da, o'zi yashayotgan hududning tarixini o'rganishga, uni asrab avlodlarga yetkazishga harakat qiladi. Bilishimcha, O'zbekistonda bunaqangi tipi yo'q bo'lsa kerak. Bo'lsa ham yonidagi 3 ta tipi bo'lmaydi. Ular meni turgan hovlim ikkita tepaliqni o'rtasida. Bunday kartadan olib qaraganingizda shu hovlini 80-yil qurish paytimda eski
kuduk çıkıp kaldı. Nihayet de eski. Şimdi şunda bir fikir geldi. İlgide bu joy batkak bo'lgan bo'lsa. Bu kuduk batkaktan oldin payda bo'lgan bo'lsa kerak. Deb o'sha kudukni imkon bo'ladicha loydan tozalab, üstünü bekitib saqlab qo'yganman. O'zim tarixga qiziqqanim uchun shu narsalarga ko'p e'tibor beraman. Bu tepa oldinga o'ydim chuqur bo'lgan. Tekizlashgan. Tekizlashgan mahalda ko'p odamlar traktorchilar kelib tekizlagan ekskavatorlar. Tekizlab qochib ketib qolgan. Nega qochib ketganini bilmaymiz. Bu tepada albatta mozarlarini ko'rganmiz. Mozarlari yonida. Tepaning yoniga qo'yilgan go'rlar bor. Bular ham o'sha mahalladagilar menimcha olovga sig'ingan bo'lsa kerak. Go'rning yonida qozon o'chog'i bo'lgan. O'shalarni ko'rdik qovlaganda. Kattalar aytgan. Bet o'lim aziz joy. Odamlar yashagan. Bu to'ypa dengiz bo'lgan. Dengizning o'rtasidagi bu tepa bo'lgan. Bu tepa mana yerda cholara degan tepa bor. Ekovi bir xil nimada qurilgan. Ko'rinishi. Kattalikdan bu katta. U kichkina edi. Nega Novkat yoki Nukat nomi birdaniga To'ytepaga aylanib qoldi? Buning sababi nimada? Umuman olganda bu shaharning davlatchiligimiz tarixida tutgan o'rni qanday? Shaharda albatta katta-katta hodisalar bo'lib o'tgan. Bunday hodisalardan biri bugungi o'sha Qanqa, Oqirg'on tumanidagi Qanqa qadimiy antik davrdan yetib kelgan qadimiy shahar xarobasi, qadimiy Xarashket shahri. Ana o'sha shahar bilan ulkan To'ytepa quda bo'lishadi. Va shundan keyin bu shaharga ulkan To'ytepa deb nom qo'yiladi. Ya'ni bunaqa ulkan to'yni hech kim ko'rmagan ulkan To'ytepa. Nafaqat buning uchun ulkan hodisalar, tarixiy voqealarga boy bo'lgan shahar, shuning uchun ulkan To'ytepa. Ulkan To'ytepaning har bir qadamida mana shunday sopol buyumlari, idishlari, qoldiqlarini uchratishingiz mumkin. Bu esa ushbu joyning tarixda ulkan bir qal'a bo'lganligini, balki sivilizatsiyaning markazi bo'lganligining dalolati sifatida ko'rishimiz mumkin. Bu yerda 3-4 asrlardan odamlar ko'chib kelib yashay boshlashgan ekan. Qalani balandligi 20 metr, atroflari 4 tomon 4 devor bilan o'ralgan, 4 ta darvozasi bo'lgan ekan ularni. 6-7 asrlardan topilgan haligi topilmalarda, ayniqsa qabriston topilmalaridan shunaqa aniqlangan ekanki, ularni dunyo diniy qarashlari, keyin ma'naviy madaniyati Zardo'shtilik davriga borib taqalar ekanda, chunki o'sha qabristondan topilgan topilmalarda ular ko'milgan mayitlari taxtalardan yasalgan haligi yashiklar hisobida, tepa tomoni o'tov shaklida, pasti cho'zinchoq shaklida bo'lib, yetti tuyagidan ajralgan mayitlar ekan. Zardo'shtilik davrida shunaqa bo'lgan ekanda, keyin ularda shunaqa yozuvlar topilgan ekanki, o'sha ko'milgan suyakdonlarning tepasida bu mayitni yana qayta tirilish haqida ma'lumotlar berilgan ekanda, ko'kka bo'y cho'zgan nihol, niholda 4 ta 6 ta bargi bor, ko'kka qarab intilayotgan niholni chizmalari bo'lgan ekan. Ichini olib ochib qarashganda ayrim o'sha nimalarda, suyakdonlarda shunaqangi shakllar berilgan ekanki, ular jigarrang, qizil ranglar bo'yoqlarda ikkita erkakni tasvirlangan surati bo'lib, birinchi erkakning qo'lida ko'za hamda patnis ustida to'ldirilgan kosa, ikkinchi erkakning qo'lida gullar bo'lgan ekan, gulchambarlar bo'lgan ekan. O'sha ularning tepasida o'sha afsonaviy qanotli otni rasmi chizilgan ekan, past tomonida yana o'sha haligi mayitni qayta tirilishini nimasi ramzi sifatida niholani, o'sha 4 ta 6 ta barikli niholla chizilgan ekanda, bulardan bilishgan ekanki, 6-7 asr davrida Zardo'shtilik dinidagi insonlar ham yashagan ekanda bu yerda. Har qanday nodir merosni uning egalari asramasa, bir kun kelib mana shu nodirligini yo'qotadi. Yo'qlik sari yuz tutadi. O'z vaqtida qadrlanmagan narsa vaqti soati yetib o'z qadrini o'tkazadi. Ulkan To'ytepa ham odamlar mehriga va e'tiboriga muhtoj. Odamlarning unga qiziqishi
ve mehri aşışı bilen u ham o'z bag'ridagi sirlarini balki boyliklarini odamlarga ochishni boshlashi hech gap emas. Endi bu tepaliqni bilishimizcha tagi hammasi yirtuladan iborat. Agar kovlasa eski o'sha qadimiy bobolarimiz, otalarimiz yashagan davridagi asbob-uskunalar, uy anjomlari chiqadi. Mana bundan 10 yil oldin katta yomg'ir yoqqanda shu tepaliqni bir chekkasidan suv oqqanda haligi suv ariq bo'lib bir chuqurga tushib, chuqurdan bug'doyni oqizib chiqardi. Bug'doylar hammasi puch bo'lib qoldi. Keyin bilsak, bu suv o'sha bug'doy omborxonasiga kirib, yo'lini topib tashqariga olib chiqqan ekan. Suv tugagandan keyin nihoyatda katta tegirmon toshi chiqdi. Butun tegirmon toshi chiqdi. Yerdan shu 5 metr pastda. U tegirmon toshi hali turibdi. Men o'sha oqsoqol bo'lganimdan keyin bu yodgorlik deb olib saqlab qo'yganman. Aloqa bo'limi bor. Shular aloqa liniyani totiga turganda, transhaya kovlaganda bir nechta qumlar chiqqan. Ularni ham qo'ldan kelgancha yig'ib qo'yganman. Ular hammasi mening uyimda turibdi. Agar shunga qiziqqan odam bo'lsa, shu o'lkan tepadan chiqqan eski buyumlarni men shuni beraman. Bizni Murod aka xonadonlariga asrab qo'yganlarini ko'rishga taklif etdilar. Bu ularning yashab turgan uylari. Hovli markazida qadimiy quduq o'rni topilgan. Uning devorlariga o'sha davrlarda g'isht terib qo'yilgan ekan. Uning qachon va kim tomonidan qazilgani ma'lum emas. Murod aka vaqti-vaqti bilan quduqni tuproqdan tozalashga harakat qiladi. Hozirgacha 4 metrdan ziyod qismini kovlab ulgurgan. Lekin ko'rinishidan quduq tubigacha hali borga o'xshaydi. Bundan tashqari tegirmon toshi O'rta asrlarda sopol buyumlarga rang berish uchun ishlatilgan simob idishlarini ham ulkan to'ytepa atroflaridan topib olib kelganlar. Bu buyumlar va quduq haqida turli ommaviy axborot vositalarida maqolalar e'lon qilib, xalqqa bildirishga harakat qilganlarini alohida qayd etib o'tish joiz. Mahallamizda bunaqa tarixiy obida, maskanlar bor, juda ko'p. Bu ulkan tepa haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu qadimdan ota-bobolarimizdan eshitishimiz bo'yicha Iloq davlatini poytaxti bo'lgan qadimiy joylar bular. Endi mana shu hozir shu yerda mahallamizda shu o'sha paytda yashagan ota-bobolarimiz avlodlari yashab kelishadi. Faxrlanamiz biz mana shu mahallamizda shunaqa joylar borligidan. Ota-bobolarimizdan o'sha avlodlar yashab kelishyapti. Mana hammalari shu yerda bu joylarni obod qilib, xudo xolasa, obod qilib, bundan ziyoratgohga aylantirishimiz kerak. Hamma joyda ham yo'q bunaqa tarixiy joylar. Mana biz borligidan biz haqiqatdan faxrlanamiz. 3ta, 4ta shunaqa tepalarimiz bor. Hammasi tarixiy obidalar bular. Madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan bular. Shu bundan buyoq xudo xolasa, shularning hammasini obod qilib harakatida biz. Obod qilib, chiroyli ziyoratgoh joylar qilishga harakatida biz. Yoshlarga bu joyni tarixiy joyligi o'rgatiladi, maktabda darslarda o'rgatiladi bu joylarni. O'zimizga ham o'rgatishgan mana eslaymiz shularni. Hozir yoshlarga mana shu tarixiy joylarni obod qilish bo'yicha masalalar berilyapti, chiqishyapti bolalar, mana yoshlarimiz. Chaqirsak har doim yugurib kelishadi, darrov kelishadi, shu bilan obod qilishga harakat qilishadi. Navkat shahri haqida ma'lumotlar izlab turli kitoblarni titkilab, internetdagi turli manbalardan ishonchlilarini ajratib, ularni sizga yetkazishga harakat qildik. Ulkan to'ytepaga katta e'tibor berishimiz kerak. Nega? Chunki ikkita davlatni o'rtasida turgan shosh va iloqni o'rtasida turgan, ikkita davlatni bog'lab turgan, ikkita davlatga mehrini bergan, ikkita davlatga sadoqatli bo'lgan bu shaharni hali o'zini tadqiqotchilari, hali o'zini tarixchilari
oldimizda turibdi. O'ylaymizki, albatta bu kunlar keladi. Shuning bilan navbatdagi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Toshkent nomi o'z yo'nalishida davom etadi. Biz yangi manzillar sari har hafta sizlarni sayohatga taklif etamiz. Toshkent nomani kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.